Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Teletomoshabinlar hamda bugungi dugonalar shousiga tashrif buyurgan aziz mehmonlar, xush kelibsiz. Barchangizni yurtimizga kirib kelayotgan 2019-yil bilan chin ko'ngildan tabriklab qolamiz. Tinchlik, xotirjamlik va go'zal kayfiyatlarni hech qachon tark etmasin. Kiring, mana shu sahnaga tabassum guruhini guldiroz qarsaklar ostida taklif qilib qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlarga xush kayfiyat tilab qolamiz va biz boshladik. Bizda samuraylar. Yashimoto! Yashimoto! Yashimoto endi chiqyapti demoqchi edim. Vaqtlar e'lon qilish kerak edi. Bog'chaga qorbobo keldi va unga bolalarning holati. Aziz bolajonlar turib olinglar, turib olinglar. Hozir qorboboni chaqiramiz birgalikda. Qorbobo! Qorbobo! Ana, qorbobo kelyapti, kelyapti qorbobo. Hozir uni bitta she'r aytib berchi qorboboga chopa salib. Qorbobo mashku bu bog'chapam. Qayerdan bilding? Ana, mo'lolarda. Azizlar, davom etamiz, kayfiyatlarni tushirmanglar. Mana shunday sovuq kunlarning birida dan xodimi ishda. Qaramang, keturing, keturing. Pechkingiz balaroq qoring. Dokumentlaringiz bor. Aptechkingiz bor. Yaxshi. Diyana. Tutun chiqmayapti, mashina sitdi. Mashina to'xtatib yuboring. Yana bir soatdan keyin aylan kelinglar, yana ism olaman, yaxshi qiling. Sizlar bilan tabassum guruhi. Dugonalar shousi davom etadi, kayfiyatni tushirmagan holda sahnamizga kelinlar guruhini taklif qilib qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum azizlar. Qarshingizda kelinlar triosi. Tasavvur qilamiz, Zo'rtiv kanalidagi ko'rsatuvlar boshlovchilari sovchilikka borishganda qanday bo'lardi? Assalomu alaykum, yangamolar yaxshimisiz? Sonlaringiz yaxshimi? Boy-boy yaxshimisiz? Sonlaringiz yaxshimi? Qalaysiz aka? Men haligi to'ydagi bo'ladigan xarjlar to'g'risida gaplashib olsak. Chunki vaqt ketib qotibdi. Endi shuning uchun uzrli tomonlari bor. 16 million. Rozimisiz? Bo'lmasa endi bir chakkadan boshlayveramiz-da, qarindosh, shunday bo'lsin, a? Assalomu alaykum, haftaning hit qo'shig'ini aniqlab beruvchi do'stlarim, sizlar bilan real hit ko'rsatuvi. Kelindi dadasiga, ya'ni pochchamizga. Bitta ovoz. Opamizga, ya'ni kelindi oilariga. 5ta ovoz. Endi bizga 15ta ovoz. Nima beraylik, aytinglar. Kelindi dadasiga, ya'ni pochchamizga bir kostyum bilan makintosh, umuman aytganda boshaq sarpoq. Xo'sh, opamizga, ya'ni kelindi oilariga. Dangalaytam, yangi bo'laman. Dangal dangalaytam, rais bo'laman, o'rtada turibsizlar. Men sizga qizil pilisos beraman, bo'lam? Avvalon pilisosda qizil pilisos beraman, yoniga bitta televizor beraman. Nima deysiz? Assalomu alaykum. O'zbek estrada yulduzlaridan kimga ovoz berasiz? Katta xolangga ovoz beraman. Demak, Mo'lud Asalxo'jayeva yana bitta ovoz. Sizga bitta xaladinlik bersam, yoniga Aliya to'plamini bersam, o'yin to'xtasizmi? Yomon bo'lsa, yomon bo'lmasa-da. Bir yashik prostoy konfet, bir tonna ko'mir, bir tonna saksovul. Otasiga araz ovdi, onasiga kampiz ovdi, opasiga kiyim fabrikasi, sizga zambarayni o'qi, pak! Dasturimiz so'ngida tilinglar yozib berishingizni iltimos qilib qolamiz. Xon taxtamizga.
Ha, o da gelmez. Bir de kaydıramız. Kanıp dediğiniz sözü? Cüden, şırın piçeni iken. Menga cüden yoktu. Mevali, bulutlarga okşaydı. Nomini mi iken? Manam sotu bolay. Mana, ki asarlı gapı boladı. Ve tüketamız, hop. Fakat kızlar, her sefer gapır geldiğinde piçenini yiyip yaparasıyla. Çün değil mi? Hop, hop. Asar şu an değil mi? Yemeydi, benim ala. Çünkü öyle asası rol deli. Çün değil mi? Hop, hop. Her sefer isle. Buldu. Maketim çakır geldi. Buldu. Hop, hop. Ya, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Kelin, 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 kelin. Kelin, kelin, kelin. Kış köpsiz, kış köpsiz. Xullas, bizda hammasi tayyor. Siz so'zingizni aniq yodlagansiz. Xullas, qani ketdik. Dubl bir, motor. Judayam shirin pechenye ekan. Menga juda yoqdi. Mevali bulutlarga o'xshaydi. Nomi nima ekan? Biz ham sotib olaylik. Qani oling, oling pechenyalari. Biz mehmonlarga faqat shunaqa mahsulot tavsiya etamiz. Ha, nima? Stop! Nimaga? Nima bo'ldi? Tak, stop qizlar bosib. Ha, bo'ldi, tushundim. Zaps, zaps bosilmabdi. Yana bir marta olamiz. Boshdan mı? Qani ketdik. Oradan bir soat o'tdi. 24-chi dubl. Motor! Qo'yni maylovotdi, boshqa yo'miyman, iltimos. Kerak emas bu pechidelaring. Uyga ketinglar, iltimos, ertaga olamiz. Boshdanmi? Boshidan. Boshidan. Yig'ilib olinglar, iltimos, qizlar, yig'ilib olinglar, qani ketdi. Motor! 48-chi dubl. Motor! Judayam shirin pechenye ekan. Menga juda yoqdi. Tamam, mevali bulutlarga o'xshaydi. Nomi ekan. Biz ham sotib olaylik. Qani oling, oling pechenyalari. Biz mehmonlarga faqat shunaqasidan tavsiya etamiz. Stop, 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 stop. Bahora, bahora. Qani oling, oling deganda ishontiring xalqni. Xalq ishonsin. Berishsiyor opa, bu so'zlarni men aytmayman-ku. Bilaman, lekin men Asal Shodiyevga shunaqa deya olmayman-ku. Yangidek qizlarimiz hali bilishmaydi, yangi qizlarimiz. Qani, qani ketdik. Oradan 2,5 soat vaqt o'tdi. 52-chi dubl. Motor! Bugunam shirin pechenye ekan. Bu pechenyalar oshqozonimga og'irlik qilyapti. Ta'mi kuygan paxtaga o'xshaydi. Nomi nima ekan? Adashib sotib olmay. Qani oling, oling pechenyalari. Biz mehmonlar uchun eng yaxshi mahsulot tavsiya etamiz. Top! Intizor! İntizor, intizor. Ben sizi almıştıramam. Umuman oynamayapsız. Ama yakşı oynavaman ku. İntizor, siz gitmeyip asal upe gitmeyip. Bunge ayet yapan. Bu sefer. Bunge ayet yapan. Haa, intizor. Sen gitmeyip asal upe gitmeyip. Asal upe zor. Karı kettik. Oradan 4 soat vaqt o'tdi. 78-chi dubl. Motor! Yo'q, shuning pechenye ekan. Voy! Ichim og'riyapti. Tama, machalkaniki yo'qsa ekan. Nomi nima ekan bu pechenyani? Yomon ko'rgan odamlarimga beraman. Qani oling, oling pechenyalari. Biz mehmonlarga faqat shunaqasidan xarid qilamiz. Stop! Qizlar, o'ynamayapsizlar. Xo'p, uzr. Qizlar, o'ynamayapsizlar. Umuman, nima qilayotganingizlar? Axir ertaga yana bitta reklamamiz bor. Suxarik reklamalari. Yo'q! Yo'q, chiqmaymiz reklama. Yomongir, pozulchi
bu qornim bilan butun showbiz bilan tanish chiqarganman-da. Aya, syomkadamiz. Ovqat qilmaylar kechga. 3 pachka pechenye olib boraman. Aya, Asal Shodiyman tirgi kepti. Shunaqangi oppoq chiroyli ekan. Telefon qo'rmalaringmi syomkadaman. Kechirasiz. Qani ketdik. Oradan 5 soat 32 daqiqa o'tdi. 106 dubl. Motor. Judayam shirin pechenye ekan. Agar o'lsam, mana shu pechenyelar aybdor bo'ladi. Benzinning tomi kelyapti. Oha, nomi nima ekan bu pechenyani? Ey, yomon ko'rgan odamlarimga sotib olaman. Qani, qani, oling pechenyalari. Biz mehmonlar uchun faqat shuni tavsiya etamiz. Rahmat, rahmat, asalba. Afzali, qani oling, oling deganda nimaga yeyapsiz? Endi asal oling, oling. Bu pechenyani nomi. Bo'ldi. Stop olindi. Shundan kuzatib olib gonorar beraveray. Rahmat sizga. Xo'sh, gonorar. Keling, o'tiringlar xo'sh, xo'sh. Gonorarlarni beraman. Rahmat. Rahmat sizga. Ichim og'riyapti. Kelishganimizdek, gonorar pechenyalarda. Yo'q, yo'q. Iltimos. Yo'q, yo'q. Sotib qo'yinglar. Iltimos. Bunisi ham menga ekan. Biz sizga rahmat deb aytmoqchimizda va shu homiylarimiz Kristal savdo belgisidan Asal opani voy, o'rganib qolman. Asal Shodiyevani tabriklasak. Bo'ladi. Men bemalol. Bo'ladi, bo'ldi, xo'p. Biroz qarshigilar bo'lsin aziz mehmonlar. Shaxsan siz uchun homiylarimizdan katta rahmat kelganingiz uchun uyingiz hamisha sarojon.